Evaz Murod har kuni Mazori Sharif shahrining Al-Kuzay chorrahasida sut qaynatib sotadi. U kuniga 30-40 litrcha sut sotib, 500-600 afg'oni daromad qiladi. Evaz Murodning aytishicha, u shu bilan 6 kishilik oilasini tebratmoqda va topgan pulidan uylanishga ham muvaffaq bo'lgan. Sutni sotib, 9 yil ichida maqsad to'y qilgan edim, qarzdor edim, qarzlarni xalos qildim, maqsad oli kam-kam zindagilarni tuzat keltiraman. Bir do'koncha qurdim, nimada mana shundan do'koncha. Shukr, yaxshi, yomon emas, maqsad shukr, yaxshi xarj bo'lmaydi, qarzdorni xudim. Mamad Yunus ham shaharning ko'chalaridan birida sut pishirib sotadi. U ham bu ishidan mamnun. Sut furushlikdan yaxshi foyda qo'lga kiritayotganini aytadi. Bira 15 litr, 20 litr sut sotiladi. Bu hozir bir 2000, 2500 qoladi. Mazori Sharifda sut sotuvchilar ko'payar ekan, ularning xaridorlari ham oz emas. Odamlar ertalabdan qarab tushgacha qaynagan sut uchun kelishadi. Va boshqa yegulik ichimlikdan ko'ra aynan sutni afzal ko'rishadi. Bir pirasa gilasi bo'lgan afg'oni, bir tanomdan bo'lgan afg'oni 20 afg'oni bo'ladi ham iqtisodi, ham bahodir aka ertaga o'zimshar istifoda qilsa, to'peshinga ham odam osh qolmaydi ham. Xayli yaxshi masalan, bagardovka ba'zilar boradi, 50 rifak bargar oladi, bagardovka ham sahiy, ham g'izo mukammal yaxshi men nazarimga. Iqtisodi ham bo'ladi. Sut pishirib sotish ishi Mazori Sharifda so'nggi bir necha yil ichida gurkirab rivojlanmoqda. Hozir shaharning har bir choraha va ko'chasida 3-4 ta sut sotuvchiga ko'zingiz tushadi. Bundan oldin esa odamlar asosan chips, burger va buloni kabi quyuq va yog'li yemaklarni yoqtirishardi. Ammo hozir ularga mushtari kamaygandek ko'rinadi. Hayot Shayboy, BBC, Mazori Sharif.